Bütün sonli bitti. O'zgaruvchi olaylik. Masalan, int tipidagi a yoniga bitta yana bitta b degan o'zgaruvchilarni qo'yaylik. A ga qiymat kiritishligim uchun qanday ketma-ketlikda yozaman men? Qaysi operator yordamida qiymat kiritaman? Sin xizmatchi so'zi orqali qiymat kirit degan buyrug'ini beryapman. Demak, bu yerda A ga qiymatni kiritib oldim. Endi bu yerga bitta ketma-ketlikni yozaylik. Masalan, B teng bo'lsin. A foiz belgisi 5 degan ketma-ketlikni yozyapman-da. Cout ekranga chiqarib ber deb turib, B'ni qiymatini ekranga chiqarib berishlikni so'rayapman. F9 tugmasini bosdim. Dasturni ishga tushirdim. Bu yerga 11 qiymat kiritdim. Enter tugmasini bossam necha qiymat chiqadi? Demak, 11'de 5'ge bölgende qoldiq netçiga teng bo'lsa o'shani chiqarib beradi. Çünkü bu yerda biz A'ga qiymat kirityapmiz. A'ga qiymat kiritganimdan keyin bu yerda yozyapmanki A foiz belgisi 5 qiymatini yozib o'tyapman. Demak, 11'de 5'ge bo'lgandagi qoldiqni bizga chiqarib beradi. Buni qiymati 1'ga teng. Endi bu yerda ketma-ketlikni ozgincha o'zgartiraman. Int A va B o'zgaruvchilar e'lon qilyapman. A'ga qiymat kirityapman. B teng bo'lsin. A foiz belgisi 5 deyapman va Cout menga A'ni qiymatini chiqarib bergin deyapman. Bu holatda men 15 qiymat kiritsam, necha qiymat chiqadi? 15 ning o'zini chiqarib beradi. Chunki biz qiymat kirityapmiz, orada qandaydir hisob-kitobni amalga oshiryapmiz. Lekin ekranga A'ni qiymatini o'zini chiqarib bergin degan dasturlarimizda buyruqni berib qo'yyapmiz. Shuning uchun bu yerda biz B'ni qiymatini ekranga chiqarib olaydirgan bo'lsak, kiritgan A sonimizni 5'ga bo'lgandagi bizga qoldiqni chiqarib berishlikni ko'rishligimiz mumkin bo'ladi. Endi xuddi shu dasturimizda men qoldiqni so'z bilan, ya'ni raqam bilan emas, mana bu yerda dasturda ishga tushirib men 13 sonini kiritadigan bo'lsam, bu yerda 3 qiymat chiqyapti. Demak, 13'te 5'ge bo'lganda qoldig'imiz 3'ge teng bo'lib chiqyapti. Shu 3'nü rakam bilan emas, oddiy holatda yozuv bilan chiqarmoqchiman. Ya'ni natijasini yozuv bilan chiqarishligimiz kerak bo'lsin. Unday holatda biz o'zimizga variant tanlash operatori yoki o'tgan safargi darsimizda o'rgangan shart operatoridan foydalanib turib bu masalani ishlanishligini ko'rib. Shart operatoridan foydalanadigan bo'lsak, shart operatorining ko'rinishi bu if agar degan ma'noni bildiradi. Uni masalan men B'ni qiymatini 1'ga tengligini ko'rmoqchi bo'lsam, u holatda men shartga B teng 1 ko'rinishida shartni yozishligim kerak bo'ladi. Va bu yerga cout deb turib ekranga chiqarib ber, bizga 1 degan yozuvni chiqarishligini ko'rib olishligimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni agarda men 11 qiymat kiritayotgan bo'lsam, A'ga u holatda uni 5'ga bo'ladi, qoldiq 1'ga teng. Shart operatori bizda buni ko'radi-da kerakli qiymatni chiqarib berishligi mumkin. Mana 11 yoki qoldiq 1'ga teng bo'layotgan biror bir sonni kiritib, enter tugmasini bossam, menga 1 degan yozuvni chiqarib beradi. Boshqa son yozadigan bo'lsam, masalan 154 qiymat kiritadigan bo'lsam, hech qanday nima chiqmaydi. Chunki bizda
Bu yerde biz şart verip koyganız. Eğer ben kıymeti birge teng bolsa bunu ekranga çıkarıp bergen deyip yazıp koyganız. Ben kıymeti 2'ye teng bolsa demek 2 degen yazını ekranga çıkarıp görüşligimiz mümkün boladı. Yani şartta b'yimiz 1'ge teng bo'lganda 1 degan yozuvni chiqarib beradi. 2 ga teng bo'lganda 2 degan yozuvni chiqarib beradi. 3 ga teng bo'lganda 3 degan yozuvni va 4 ga teng bo'lganda 4 degan yozuvni chiqarib ko'rishligimiz mumkin bo'ladi. Va boshqa qiymatlarga teng bo'lmaydi, chunki bizda 4 ta qoldiq va 0 bor. Ya'ni 0 ga teng bo'lganda qoldiq yo'q degan yozuvni yozib qo'yishligimiz mumkin bo'laveradi. Ya'ni qoldiq yo'q degan yozuvni yozib qo'yatirgan bo'lsam, u holatda F9 tugmasini bossam, demak men 56 sonini kirsam, 56 dan necha qoldiq chiqadi? 56 ni 5 ga bo'lganda qoldig'imiz 1 ga teng. Bu sonni kiritib, demak, enter tugmasini bosganimda menga 1 degan yozuvni chiqarib beradi. Endi bu amallarni bajarishga bizga shart operatorimiz ozgincha qiynalib qoladi desam bo'laveradi, ya'ni oldi o'zimizni tushuncha bilan aytganda, chunki shart operatorida ixtiyoriy men ikkitasiga b teng 1 degan yozuvni yozib qo'ysam, masalan 3 ni 1, oxirgisini 1 ga teng deb yozib qo'yadigan bo'lsam, bu holatda biz dasturimizda ishlatganimizda 41 sonini kiritganimizda ham qoldiq 1 ga teng, enter tugmasini bossam, menga 1, 3 qoldiq yo'q degan yozuvlarda yozib berishligi mumkin bo'ladi. Shuning uchun bu yerda endi bizda shart operatorini boshqacharoq ko'rinishi desak ham bo'laveradi, ya'ni variant tanlash operatori bor. Shu variant tanlash operatoridan foydalangan holatda bunday masalalarda ko'rinishini ishlashligimiz mumkin bo'ladi. Variant tanlash operatorini ko'rinishi bu mana bunday switch deb yoziladi va qavs ochib yopiladi. Bu yerga bu qavsni qo'yishligimiz mumkin bo'laveradi va mana bu yerga kerak kiritilayotgan b ni kiritishligimiz mumkin bo'ladi. Ana endi demak, bu variant tanlash operatori ekan, switch dedik. Kerakli variantni bu yerga yozamiz. Biz hammasiga shart yozib o'tirmaymiz. Bu yerda case'lar mavjud bo'ladi, ya'ni qutular. Case bu yerga qabul qilinayotgan variantni yozaverasiz. Ya'ni case 1 deb turib 2 nuqta qo'ysangiz, 1 ga teng holatini yozishligimiz mumkin bo'ladi. Cout, demak, qiymati 1 ga teng deb olishligimiz mumkin bo'ladi. Case 2 ga teng bo'lganda deb turib, bu yerda har bitta sondan keyin, mana case dan keyin bitta bo'sh joy qo'yiladi. Undan keyin mana bu b ni qabul qiladigan sonlari yoziladi. Son yozilgandan keyin 2 nuqta belgisi qo'yiladi va bajariluvchi operatorlar ketma-ketligini yozib, u bilan ishlash imkoniyatiga ega bo'lishligimiz mumkin bo'ladi. Case 2 ga teng bo'lganda 2 degan yozuvni ekranga chiqarib bergin deytirgan bo'lsak, endi dasturimizda ishga tushiramiz. F9 tugmasi bilan ishga tushirib, 1 ga teng bo'lgan biror bir qiymatni kiritsak, demak 11 sonni kiritsak, bu yerda bizda 1, undan keyin davomidan 2 degan vaziyatni chiqarib qo'yadi. Endi bizda o'tish operatori bor. O'tish operatori bu undan foydalanishligimiz mumkin, ya'ni buni nomi break deb nomlanadi. Break ning vazifasi break qo'llanilgan vaqtda boshqaruvni, ya'ni ketma-ketlikni avtomatik mana bu qavsdan tashqariga uzatib yuboradi. Siz qayerga break deb yozsangiz, bundan keyin 50 qator dastur kodi bo'ladimi? Uni farqi yo'q. Boshqaruv sikldan tashqariga chiqib ketaveradi. Ya'ni mana bu qavsdan tashqariga chiqib ketishligi mumkin bo'laveradi. Xuddi shu break operatoridan foydalangan holatda biz
qolgan nimalarni tushunchalarni ko'rinishini ko'rishligimiz mumkin bo'ladi. Masalan, 56 da qiymat kiritayotgan bo'lsam, ana endi bizda 1 chiqdi, qolgan variantlar ishlamaydi. Ya'ni 2, 3, 4 bu yerda mana 3 uchun, 4 uchun qiymatlarni yozyapman. 3 4 degan qiymatlarni yozib qo'ydim. Endi bizda 4 ta variant bor ekan. 1, 2, 3, 4, 4 ta variant bor va 4 ta variantdan tashqari default deb nomlangan tushunchamiz bor. Default bu shu variantlardan boshqa barcha holatlar uchun qo'llanilishligini ko'rishligimiz mumkin. Demak, see out ekranga chiqarib ber. Qoldiq. Qoldiq yo'q degan yozuvni ekranga chiqarib qo'yishligimiz mumkin bo'ladi. Ishga tushiramiz. Ishga tushirib, masalan, 852 qiymat kiritayotgan bo'lsak, qoldig'imiz demak 2 ga tengligini yozuvini ko'rishligimiz mumkin. Endi shart operatorida sizlarga boshida aytib o'tdim, ikkita bir xil variant qo'yib qo'ysak, qiymat chiqarib yuboradi dedim. Bu yerda mana case 2 ni o'zini ham 2 qildim, keyingisini ham 2 qo'ydim. Endi bu yerda ikkita bir xil variantdan biz foydalana olmaymiz. Chunki dasturda ishga tushirgan vaqtimizda buni qiymati 2 ga teng bir marta uni oladi, biz keyin qayta o'sha qutidan, ya'ni o'sha case'dan boshqa foydalana olmasligimizni mana bunday tartibda ko'rib olishligimiz mumkin bo'ladi. Shundan foydalanib turib, biz o'zimizda masalalarimizda, misollarimizda kerakli variant tanlash operatorida kerakli variantni tanlab, uni dasturlarini tuzish orqali undagi qiymatlarni olib, o'zimizni dasturlarimizda bu operatordan foydalangan holatda darslarimizni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishligimiz mumkin bo'ladi. Bu bo'yicha kimda qanday savol bor? Shuni dasturini tuzaylik. Demak, hafta kun raqam kiritamiz butun sonda, hafta kunlariga mos bo'lsa, o'sha hafta kunini shu kunini chiqarib bersin. Aks holda bunda hafta kuni yo'q degan yozuvni ekranga chiqarish dasturini ko'rishligimiz kerak bo'lsin. Dars 2.11.2 degan nom beryapman proyektimga. Xo'sh. Int tipida bitta k degan o'zgaruvchi e'lon qilyapmanda, sin deb turib bu k ga qiymat beryapti. Endi variant tanlash operatoridan demak foydalanamiz uni. Ko'rinishi switch, bunga k degan qiymatni berib qo'yamiz. Endi demak qutilarimiz bor ekan. Case deb turib 1 ga teng bo'lganda, birinchi hafta kunimizning nomi, demak dushanbadan boshlaymiz biz buni. Buning uchun dushanba deb yozib turib, endi unga break qiymatini qo'yib qo'yibman. Demak, biz k ga bir qiymat berganimizda, case esa kerakli dushanba degan so'zni ekranga chiqarib berishligi mumkin bo'ladi. Bundan 7 ta bor, 2 ga teng bo'lganda seshanba, 3 ga teng bo'lganda chorshanba, 4 ga teng bo'lganda payshanba, 5 ga teng bo'lganda juma, 6 ga teng bo'lganda shanba, 7 ga teng bo'lganda deb turib qiymatlarimizni yozib turib yakshanba degan so'zni ekranga chiqarishligimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni k ga qiymat beryapmiz, bu butun son. Qiymat berganimizdan keyin switch
o'zgaruvchi sifatida k ni qiymatini kiritayapmiz. K ga 1 dan 7 gacha bo'lgan son kiritganimizda bizga dushanba, seshanba, chorshanba bu yozuvlardan mosini ekranga chiqarib beradi. Endi undan boshqa sonlar kiritilsa, demak biz default dan foydalanishligimiz mumkin bo'ladi. Default deb turib, cout ekranga chiqarib ber. Bunday hafta kuni yo'q degan yozuvdi. Masalan, chiqarib ko'rib olishligimiz mumkin. Ya'ni bundan boshqa raqam kiritib qo'yaytirgan bo'lsak, bizga hafta kunlarini chiqarib bermaydi. Bunday hafta kuni yo'q degan yozuvdi. Ko'rib olib, u bilan ishlashligimiz mümkün bo'laveradi. Masalan, ixtiyoriy bitta 42 degan sonni kiritayotgan bo'lsam, bizga bunday hafta kuni yo'q degan yozuvni chiqarib beradi. Birdan 7 oraliqda kiritsam, 5 kiritsam, demak, juma degan yozuvni ko'rib, u bilan natijalarimizni olishligimiz mumkin bo'ladi. Mana shunday tartibda variant tanlashdan foydalanishligingiz mumkin bo'ladi. Variant tanlashga yana boshqa bir misollarni ko'rsataman. Bizda masalan 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlar orasidagi sonlarni juftlarini juft degan yozuvda chiqarsin, toqlarini toq degan yozuvda chiqarishligi kerak bo'lsin. 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni. Buni o'zi o'tgan darsda oddiy shart operatori bilan ham sizlarga ishlanishini ko'rsatib o'tgandim. Ana endi bu yerda bitta n degan o'zgaruvchi e'lon qilyapman-da, sin n variantallash operatorini boshqacharoq ko'rinishidan foydalanish usulini sizga ko'rsatib o'taman. Switch deb turib, qavsini ichiga n o'zgaruvchini qiymatini kirityapmiz. Ko'pchilik switch deb turib, n qiymatini kiritadi. Mana bu yerga nuqtali virgul qo'yib qo'yadi, keyin qavsni ochib yopib turib, dastur kodlarini yozishni boshlaydi. Ya'ni case 1 ga teng deb turib, yozish usulini boshlaydi. U holatda dastur bizga xato qiymat qaytaradi. Qayerda? Mana bu yerda siz switch deb yozib turib, qavsni ochib yopganingizdan keyin nuqtali virgul qo'yib qo'ygansiz. Nuqtali virgul qo'yib qo'ysangiz, dastur mana bu qavsni yo'q deb tasavvur qiladi. Yo'q deb tasavvur qiladi-da, sizga hech qanday natija chiqarib bermaydi. Shuning uchun switch deb turib yozgandan keyin bu qavsdan keyin hech qanday nuqtali virgul ifodasi qo'yilmaydi. Endi case 1 ga teng bo'lgan holatda, ya'ni agarda sizda qutilaringiz bir xil vazifa bajarayotgan bo'lsa, u holatda siz qutilarni ketma-ket holatda yozib turib, undan maqsadini bir xilda foydalanib ketaverasiz. Ya'ni buni tartibi bir xilda bo'lishi shart emas. Masalan, case 3 ga teng bo'lgan holatda bizga juft songa teng, case 5 ga teng bo'lganda, case 7 ga teng bo'lganda deb turib, biz bularda cout deb turib, qo'sh tirnoq ichida juft son degan yozuvni ekranga chiqarib ko'rishligingiz mumkin bo'ladi. Keyingilari, demak, bularda hozir 90 kiritdim. 1 3 5 nimalarda? Keyingilari endi 2 4 case masalan 6 ga teng, case 8 ga teng bo'lgan holatlarda, demak, bizga cout turib qiymat ichida juft son degan yozuvni ko'rishligingiz mumkin bo'ladi. 1 2 deb yozayotgan bo'lsam, bularda yozishimdan maqsad, agarda sizda qutilardagi vazifa bir xil bo'lib qolsa, siz o'sha qutilarni ketma-ket holatda yozib turib, keyin uni vazifasini buyurish imkoniyatiga ega bo'lishligingiz mumkin bo'ladi. Demak, 1 3 5 7 bu sonlarimiz 90 bo'lganligi uchun umumiy holatda cout 90 degan yozuvni bir marta yozyapman. Ya'ni
Kes birden keyin ham yozmayapman, 3'ten keyin yana bir marta, 5'ten keyin yana bir marta yozishga majbur bo'lmaysiz-da, mana bu tartibda qiymatlaringizni yozib turib, ular bilan ishlashligingiz mumkin bo'ladi. Default deb yozib turib, defaultga demak, cout qo'shtirnoq ichida bu son masalan bazada yo'q degan yozuvni yozib qo'yadigan bo'lsangiz, qiymat kiritganimizda masalan 6 kiritsak, bizga o'sha juft son degan yozuvni chiqarib beradi. Chunki bu yerda switch n kerakli variantni tanlaydi. Kerakli variant tanlagandan keyin u 1 ni 3 ni 5 ni bassa to'g'ridan-to'g'ri case 6 ga boshqaruvni uzatib turib, 6 dan keyingi juft son degan yozuvda ishlab ko'rishligi mumkin bo'ladi. Xo'p. Yuqori ikki xonali sonni o'nlar xonasini alohida, birlar xonasini alohida qilish dasturini ko'raylik. Uning uchun bitta o'zgaruvchi e'lon qilyapman. A degan o'zgaruvchi e'lon qilyapman. Sin bilan A ga qiymat beryapti. Endi int tipida B degan o'zgaruvchi teng bo'lsin. A ni 10 ga bo'laman. A bo'lingan 10 deb yozdim. Cout ekranga chiqarib ber B ning qiymatini degan yozuvni qo'yaman. Xo'p, men A ga 25 sonini kiritsam, B ning qiymati necha chiqadi, kim aytadi? Aga 25 qiymat bersam, B ning qiymati necha chiqadi? Ha, 5 deyapsizlar. 2 chiqadi. Rahmat 2 deganlaring uchun. Bu yerda biz faqat butun son bilan ishlayapmiz. Butun son bilan ishlaganligimiz uchun, butun son bilan ishlaganligimiz uchun ixtiyoriy butun sonni 10 ga bo'lganimizda uni birlar xonasi yo'q bo'lib ketadi. Yo'q bo'lib ketadi-da, shundan foydalanib turib biz dasturlarimizda ishlashligimiz mumkin. Mana men dasturni ishga tushirdim. 25 sonni kiritsam 2 chiqadi. Ya'ni har qanday 2 xonali sonni, 2 xonali sonni 10 ga bo'lsangiz, uni 10 lar xonasidagi qiymati chiqaveradi. Mana 89 kiritsam 8, 65 kiritsam 6. Ya'ni har qanday butun son bilan ishlaganimizda, mana int tipi bilan ishlaganimizda. Agar buni double qilib qo'yadigan bo'lsam, men 56 kiritsam 5.6 qiymat chiqib qoladi. Shuning uchun int tipida ishlaganligimizda biz uni birlar xonasini ajratib olishligimiz uchun endi uni qoldiqli 10 ga bo'lamiz. Mana har qanday sonni qoldiqli 10 ga bo'lsak, bundan boshrog'ida ham ko'rsatgandim, uni birlar xonasini ajratib olishligimiz mumkin. Mana 56 kiritsam, qiymat menga 6 chiqyapti. 38 kiritsam, qiymatim 8 chiqyapti. Ya'ni A ni 10 ga bo'lgandagi qoldig'ini topsak, u holatda bizga uni birlar xonasi chiqadi. A ni 10 ga to'g'ri bo'laytirgan bo'lsam, u holatda bizga uni 10 lar xonasi chiqar ekan. Demak, int tipida yana bitta C degan o'zgaruvchi olamanda A bo'lingan 10 deb yozib qo'yadigan bo'lsam, bu holatda bizga mana bu A sonini qiymatini chiqarib olishligimiz mumkin bo'ladi. Demak, biz B degan o'zgaruvchiga barcha sonlarimizni birlar xonasini olib oldik. C degan o'zgaruvchiga esa barcha sonlarimizni 10 lar xonasini olib oldik. Mana buni ekranga chiqarib ko'rayotgan bo'lsam, masalan, cout C ni chiqarib ber deyapman. Keyin orasiga bitta bo'sh joy qo'yayapmanda,
Ondan keyin b'ni qiymatini chiqarib bergin deb turib, nuqtali virgul beraytirgan bo'lsam, men 98 kiritsam, 9 8 qilib turib, ikkalasini men 2 ga ajratib oldim. Endi kattaroq son kiritayotgan bo'lsam, masalan 789 kiritayotgan bo'lsam, u holatda 78 bilan 9 ni chiqarib beradi bizga. Chunki 789 ni 10 ga bo'lganda 78 sonini qolishligini kuzatishligimiz mümkün bo'ladi. Xuddi shundan foydalanib turib, endi bu sonlarni biz yozuvda chiqarishligimiz mumkin. O'zi 10 gacha bo'lgan sonni yozuvini chiqarmoqchi bo'lsak, u holatda biz 1 ni, 2 ni, 3 ni, 4 ni, 5 ni, 10 ni qilib chiqarishligimiz mumkin. Endi 99 gacha bo'layotgan bo'lsa, domla biz 99 ta kes yozib chiqamizmi deytirganlar ham kuzatiladi. Yo'q. Biz 10'lar xonasi uchun alohida variant tanlaymiz. 1'lar xonasi uchun esa alohida variantni tanlab turib, o'zimizda dasturlarimizda undan foydalanishligimiz mumkin bo'ladi. Demak, switch yozyapman. Bu yerga birinchi 10'lar xonasini kiritaman. Chunki har qanday 2 xonali sonni o'qiganimizda birinchi 10'lar xonasi o'qiladi. Shuning uchun s degan o'zgaruvchini yozyapman. Ve birinci kutuda demek cout menga 10 degan yozuvni chiqarib berishligini ko'rishligimiz mumkin ve break deb yozam. 2 ga teng bo'lganda 2 ga teng bo'lganda demak bizda sonimiz 20 ni tanlaydi, ya'ni switch C'miz 2 ga teng bo'lganda case'imiz 2 ni tanlaydi-da 20 degan yozuvni chiqarib berishligi mumkin bo'ladi. Qolganini tezda ko'paytirib ketyapman, ya'ni 3 4 5 6 7 8 9 8 9. Demak, 3 da 30 ga teng bo'ladi. 4 da 40 ga teng bo'ladi. 5 da 50, 6 da 60, 70, 80, 90. Endi biror bir 2 xonali son kiritib qo'yitgan bo'lsak, u holatda default qiymat beramiz, chunki 2 xon 3 xonali son, masalan 100 qiymat kiritib qo'yitgan bo'lsak, sayimizning qiymati 10 ga teng bo'lib qoladi. Chunki 100 ni 10 ga bo'lsak, 10 qiymat chiqib qoladi-da. Bizda 10 chiqmaydi. Shuning uchun default ga bu son yo'q degan yozuvni yozib qo'yishligimiz mumkin bo'ladi. Masalan, bu son yo'q deb turib nuqtali virgul qo'yib qo'ydirgan bo'lsam, uni nima qilishligimiz mumkin, ko'rishligimiz mumkin. Demak, ishga tushiramanda 65 sonini kiritsam, menga mana 60 degan sonni yozuvni chiqarib beradi. 98 kiritayotgan bo'lsam, 90 degan yozuvni chiqarib beradi. Endi bironta bir 3 xonali yoki 4 xonali son kiritib qo'yitgan bo'lsam, bu son yo'q degan yozuvni ko'rib olishligimiz mumkin. Endi 10'lar xonasini switchni mana bu qavisi tugagandan so'ng ikkinchi switchimni yozamanda, bu yerga men 1'lar xonasi uchun b degan o'zgaruvchi oldim. Bu yerga b degan o'zgaruvchini yozamizda. Demak, case 1 ga teng bo'lganda bizga cout qo'sh tirnoq ichida 1 degan yozuvni ko'rsatib olishligimiz mumkin bo'ladi. 1 chiqarib olgandan keyin break degan qiymatni beramiz. Qolganlarni ko'paytiraman. Demak, 2 3 4 5 6 7 8 9 turib uni qiymatlarini yozishligim mumkin bo'ladi. 3 4 5 6 7 8 9 deb yozib qo'yitgan bo'lsam, bunga default shart emas, chunki har qanday sonni 10 ga qoldiqli bo'lganimizda faqat 9 ta qoldiq bor xolos.
9 ta qoldiq bo'ladi xolos. 1 dan 9 gacha son chiqadi. 0 ga teng bo'lgan holatda uni qiymati mana bu 1 ga teng bo'lib qoladi. Shuning uchun uni foydalanmay hech nima demay o'tib ketishligimiz mumkin bo'ladi. Demak, son beraman mana 32 sonni bersam, endi bizga 32 qilib turib yozuvni olishligi mumkin bo'ladi. 98 kiritadigan bo'lsam, mana 98. Bunda nima bo'ladi? Demak, biz A'ga 98 sonni kiritsak, B ni qiymati 8 ga teng bo'ladi, C ni qiymati esa 9 ga teng bo'ladi. Bu yerga 9 ni yozyapmiz. Case kerakli variantda mana bu 9 ni ishga tushiratdi. Undan keyin yozuv turibdi, 90 degan yozuvni chiqarib bergin deyapmiz. Shu yerda men 90 degan yozuvni o'rniga salom degan yozuvni yozib qo'yaman, e'tibor bering. 9 o'rniga 90 degan yozuvni o'rniga salom degan yozuvni yozib qo'ydim. Endi dasturni ishga tushirib, masalan, ixtiyoriy bir 96 degan sonni kiritayotgan bo'lsam, salom 6 degan yozuvni bizda dasturlarimizda kuzatishingiz mumkin. Chunki biz 9 degan variantni tanlayapmiz. 9 degan variant tanlaganda bu yerdagi bajarilayotgan vazifani yozuvni siz ixtiyoriy boshqa ketma-ketlikka o'zgartirayotgan bo'lsangiz, 9 ni tanladimi? Mana shu joydagi sizga yozuvni ekranga chiqarib berishligi mumkin bo'ladi. Va bu yerda 6 ga teng degan joyda 6 qiymatini chiqarib, u bilan kerakli variantlarni tanlashligingiz mumkin bo'ladi. Xuddi shulardan foydalangan holatda endi siz o'zingizga masalan 3 xonali sonlarni barchasini yozuv bilan chiqarish, 4 xonali sonlarni yozuv bilan chiqarish yoki